Do'stlar, bugun Yangi bozor Tashristaman madaniyatda Islombek bir yangilik qilgan ekan. Nima ishlarni boshlading yana? Assalomu alaykum. Sog'lig'imizsan? Yalımız qarmang. Endi xudo xohlasa yangi bozor avtomatda havaskor qurib prova berib turibmiz. Endi yana bir harakat etdik. Xudo xohlasa propan zapravka yodlaringiz bo'lsa ko'p vaqt bo'ldi, bu yerda ishlamay qo'ydi. Shu propan zapravkani olib, endi xudo xohlasa ishlatdik. Bugundan Rossiyadan bir gaz keldik. Xudo xohlasa kilometrlarni garantiya deb turibdi. Yana is chiqmaydi propanda. Ko'pchilik mashinalar minsak propan mashinalar is chiqib yotadi. Bunda garantiya is chiqmaydi. Issiz Sifatli, yana ha? Sifatli propan oldirdi. Xudo xohlasa shu yerda ishga tushirdik. Endi xudo xohlasa bizlarning profilimizda quri avtoshkollarda o'tgan bolalarni emas, endi propanlarning ham ma'lumotlari ketib turadi. Xudo xohlasa propandan bir yo'lga qo'ydik. Bir qo'shimcha daromad hisobida qo'shdik. Mana xudo xohlasa Ko'pchilik biladi bu yerda Tashrisda avvaldan beri ishlamayotgan propanimiz bor edi. Qaytadan rekonstruksiya etib, hozir remont ishlari ketib turibdi. Уже ishga tushdi axir bu, ha? Xudo xohlasa ertangan xudo xohlasa zapravka turadi. Hozir mana mashinamiz keldi, ichkarida zapravka turibdi. Siz bilan bir qator ko'rishtiramiz shularni. Ava Xudo yo'l yo'lni ustida bo'ladi. Urganch Gullan yo'lni bo'yida. Agar sizlar Bag'alandan keladi, nedan Gullandan keladigan bo'lsangizlar chapga kirasizlar. Agar Urganchdan keladigan bo'lsangizlar o'ngga kirasizlar. Yo'lni ustida Toshquyiga yaqin yerda joylashgan Tashrisni hamma biladi. Bilmaganlar uchun esli uchun aytib o'tyapmiz. Bemalol kelib, agar dim tushunmasangizlar telefon nomerini video ostida qoldiramiz. Telefonlashib kelsangizlar ham bo'ladi. Yo'lni ustida ekan, ha? Xudo xohlasa propandan yana bahasi bo'yicha bahasini ham bir описание da yozib qoldiramiz. Eng arzon bahoda qo'yib beramiz. Yana kilometr. Agar qandaydir kilometr bermasa, bemalol bizga murojaat etaveringlar. Pullarinizni 100% qaytib beramiz. Agar kilometr bermay qolganda. Ham ko'pchilik taniydi, avval bu yerda Rustam am degan ishlatgan ekan. Shunga yana o'zi o'zini qo'ydik, o'zi ish boshqaruvchi bo'ladi. Ko'p odam taniydi, xudo xohlasa ishonchli odam. Kilometrlarni isini garantiya. Kelaverasizlar. Kimga shunday sifatli propan kerak bo'lsa, bizlar bilan murojaat etinglar. Kimda kim propanda yurgan bo'lsa, shu odamlar shu videoni tashlab qo'yinglar. Uzoqqa borib yurmaydi, shu yerdan solib ketaveradi, zapravka etib. Xudo xohlasa esa sizga omad. Ichkarida bir qator ko'ramiz. Yaxshi.